Yaxshimizlar ko'pchilik hozir do'yinda har qanday mazmundagi yaxshi, yomon mazmundagi filmni ko'rgil bo'ldi, ham ko'rib o'tamiz. Hamda do'yinga chiqiblar, palanas yaxshi, palanas eski deganlar, u eski yaxshilab qolmaydi. Bu ekranniki üzgüçlük mas'uliyati va uning ustiga 100% ish olmaydi. Hamda biz mana Tamkin apandiniki Chiparboqi Mingiz bilan shu e'lon tashviqotda hamkorlashgan. Mokini Aychangjangniki filmida bozordagi 90% Bo'g'imingizning hammasi saxta degan gapni anglab kallimizga to'g'ri ketib qoldi. 90% bo'g'imingizni saxta. Bizma saxta, nachar mahsulotni tashviq qilib qolganimiz bu deb. Biz hamdalik Tamkin apandiniki shu Bo'g'imingizniki baqqan, shu Bo'g'imingiz naq maydon kasgan, naq maydon filmlarini ko'rib, ishongashgan bu e'lon tashviqotni qilgan. Mana Aychangjanning filmini men shunchalik yoqtirib ko'raman. Uning filmlari asosliq iste'molchilikni huquq manfaatini qo'g'dash bilan setib olganda shunga diqqat qilish to'g'risida nihoyat unumi yaxshi. Hamda ama Tamkin Bo'g'imingizniki, Chiparboqi e'lon tashviqotni qilgan bir turkum to'rtcho'lpanlarim shu Aychangjan qarta buni inkos qilgan. Lekin Aychangjan hech qanday buningga inkos qaytmadi. Bo'lsa Aychangjan yamanni arib bergandikin, yaxshisini arib bergan bo'lsa, biz shu Tamkin apandiniki Chiparboqi qata tashviq qilib qoldikmi yoki to'g'ri tashviq qilib qoldikmi, shu bilgan bo'lsak, agar saxta mahsulot olib qolsa, biz Tamkin apandiga buni inkos qilib, buni surishtirib qilmasak olmaydi. Ama yaxshilab qo'yib qolsa, yana biz izchil o'sha e'lon tashviqot ishlaymiz. Chunki bu har qaysimizniki foyda manfaatiga chetishlik ish. Bo'lsa, shu filmni Aychangjonga bir kuchab bir taqib qo'ygan bo'lsanglar yoki asli ayda qilib qo'ygan bo'lsanglar. Mushu har qaysi to'rtcho'lpanlari Tamkin apandiniki Bo'g'imingizni qarta Aychangjon film ishlagan. Aychangjon buni ko'may qilibdi. Aychangjon, ham buni Gansi qilib berganga haq olamsiz, yoki olmay qolsa Tamkin apandiniki Bo'g'imingizni topshirib olmay qoldingizmi? Topshirib olmagan shular qolsa, biz ta'minlab bersak bo'libdi. Bo'lsa, shu filmni Aychangjon ko'rib kuchab taqib qo'ysanglar, Aychangjon mushuni qatta bir inkos qaytargan bo'lsangiz.